Ya bo'ldi aka, shuning uchun hurmat qildim. Sizni oldin ham Meni shunaqa tarbiya qilgan. Sizni. Assalomu alaykum. Quvonchiga emasmi? Aka, bir safar pulim tugab qoldi, tashlab qo'yamizmi? Bo'ldi, xo'p aka. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Quvonchiga emasmi? Quvonchini o'zida achchiqdan o'tib tushaman. Faqat bor pulimni ishlatib qo'ydim-da. Bir safar. O'tiringchi, man o'tgan. Ha, bo'laveradi. Заправка muammolari nima bo'lyapti? Endi o'chib qildik, 3 soat deganda chiqib olib kelyapman hozir. Sardobatdan olib aylanib. Ha, kirdingizmi soatda bo'lsa ham? Ha. Soat tinch emas. Ishlagan odam qorni to'q. Usti Ha, Xudoga shukur. Xudoga shukur shunisiga. Ikkalalaringga mana shu yerda tushasizlar. Bo'ldi. Tog'a, yog'iga yetib olamiz. Yo'q, Rahmat. peshga bo'lib ozgina Tog'a, bo'ladi. Sog' bo'linglar. Eksperiment o'tkazayotgandik, pulimiz yo'q emas, bu orada bizga o'xshagan bitta ikkita qiynalganlar chiqib qolsa, ko'p olib ketaman. Yo'q, mayli, mana shuni ori qilasiz bo'lmasa. Tog'a, mana rostdan. Yo'q. Olmayman, bunaqa pulni olmayman. Ya tog'a, bu bizga o'xshagan rostdan pullarni olib ketasiz, biz ham savobimizga sherik qilasiz. Yo'q, Tog'a, rostdan chin ko'ngildan hozir sinovli kunlarda bizga o'xshagan mabodo qiynalganlar bo'lib qolsa, yo'q, nimaga qiynagansiz? Zo'r odamsiz. Yo, bizga o'xshab chiqib qolsa shunaqa. Yo'q, olib ketaman. Ya mana yana shu olib ketganingiz uchun tog'a bu. Olib ketaman. Olib ketganingiz uchun rahmat. Meni xijolat qilasiz. Yo'q, xijolat bo'lma, chin ko'ngildan tog'a sizga. Mabodo bizga o'xshab mana shunaqa Yo'q, iltimos, xijolat bo'lib qolaman keyin. Iltimos tog'a, olib borib qo'ying desa tashlab qo'yasiz tog'a. Yo'q, olib boraman, nimaga olib Ya bo'ldi aka, shuning uchun hurmat qildim. Sizni oldin ham meni shunaqa tarbiya qilgan. Sizdan oldin ham bitta ikkita mashina to'xtadi, yo'q dedi. Siz xo'p dedingiz. Mana tog'a, chin ko'ngildan pulimiz yo'q emas edi, Yo'q, borib. men uka xijolat bo'laman. Yo'q, xijolat emas. Mana xijolat emas. Bizga o'xshab iltimos aka tashlab qo'ying desa, o'shalarni tashlab qo'yasiz, mana mashinani aniq qilaverasiz tog'a. Qilib. Rahmat. Заправка qilasiz. Mabodo yo'lingizda bugunmi, ertami, qachon odam chiqib qolsa, bemalol aka, bexijolat aniq qilasiz, tog'a. Yo'q, xijolat bo'lmang. Chin ko'ngildan rozimiz tog'a. Hozirgi kunda xalqimiz orasida shunaqa yaxshi insonlar, yaxshi taksilar borligidan xursandmiz. Shu videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar.